Xiva shahrida bog'dorchilik yo'nalishida faoliyat yurituvchi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari 19,9 gektar yer maydonini go'yoki 30 gektar ekanligini aytib, uni mansabdor tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 120 ming AQSh dollari hamda 80 sotix qismida ko'p qavatli turar joy binosi qurishga ruxsat olib berish uchun 60 ming AQSh dollari, jami 180 ming AQSh dollarlari talab qiladi. Toshkent viloyatida kuzatilgan holatda Angren shahrida yashovchi 1987 yilda tug'ilgan, muqaddam bir necha marotaba sudlangan shaxs shahar hududida joylashgan hamda bog'dorchilikka mo'ljallangan 18 sotix yer maydonini va unga tutash bo'lgan Ohangaron o'rmon xo'jaligi fondiga qarashli 2 gektar yer maydonini 100 ming AQSh dollarlariga sotishini hamda 21 ming AQSh dollari evaziga kadastr tizimida ishlovchi tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berishini aytadi. Lekin so'ralgan 121 ming AQSh dollarini olgan vaqtida Davlat xavfsizligi xizmati va Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan uning noqonuniy harakatlariga chek qo'yildi. Hozirda barcha holatlar yuzasidan mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.